Hayırrahmanirrahim, Serdar Bey bir Fayzullo degen yigit bu arada. Narlarda bükü var ardı. Nime bu oldu? Beli bükülüp kaldı mı narlarda bükemen de gelirler çeker. Oyla oturmayın. Ey dedi ya, yigit kişinin beli bakı vatı bular. Bir ağı da şuna kalın. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Serdar Blogger kanalı abunatçılar ve bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar, qo'y ishqvozlari, chorva ishqvozlari, mana shunday yirik qo'chqor ishqvozlari. Akalar bugun hatta kuniga shanba, sanamizga 7-sentyabr, hammangizga shanba tongingiz fayz barakali bo'lsin deya biz videolarimizda Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'on qishlog'idan otangga rahmat yozib turibsiz aka bugun Fayzullo 20 kundan keyin rasmana qaytdi deydigan. Assalomu alaykum. Xabarbek aka. Fayzullo. Bo'ldi chiqarib yubormang aka. Yo'q, to'xtab turing. Ha aka. Dangal gapashak. Yigit-yigitcha javob beraman-da. O'zingizga ham telefon qilishdimi, qilmadimi? Telefon qilish. Yo'q, dangal gapiring. Ikkita telefon qilishyapti aka. Toshkentdan avaj bo'lmoq, Qo'qon, Anjon, hamma yerdan telefon qilishadi aka. Hey. Uka dedi, "Nima? 20 kundan beri nimaga chiqmayapsan?" deyshyapti aka. Qo'y yetkizilmayapman. Mana bugunga keldim aka, bugun qo'yaman aka. Bugun qo'yning narxini uncha-munchasi qo'ya olmaydi aka. Beli bükülmedi demeng aka. Men qo'yni narxini bükaman aka, belim bükülmeydi aka. Qo'yni narxini bükaman aka. Otanga rahmat yozdiring, yaxshi bolaga o'ylab o'tirmay. Nechta bugunga? Bugunga 70 ta avvalda chiqar, birinchi partiyamizga 25 ta aka. Birinchi partiyalarimizga 25 bosh. 25 bosh. O'ylab o'tirib qo'chqor. O'jinmi? Dangillagan qo'chqor yotibdi aka. Quloq ochdim, qarama aka. Mana. Oldiqlar ko'rsatib turibdi aka. Isbotimi ne? Yana aytadim. Yursang isbotimi ne yur? Isbotim bilan bo'lsin aka. Yo'q, yurma degan. Buni qo'zinaliga kelasiga olsam bo'yiga boqishmasin aka. Ko'chatiga boqsin qo'ydi aka. Buni qara, buni garbonuslarni qara. Mana kallar bosh. Mash qo'ydi quloqi ham butun aka. Ha, birinchi partiyalarimizga 25 bosh. Videoni oxirigacha kuzataverasiz inshaalloh. Videoni anib turing, oxirigacha ko'rasiz. 3 partiya qo'z chiqadi, lekin bunaqa narsalar chiqmaydi aka. Bo'y 70-68 ni qo'ylar, qo'y qo'ldi bering aka. 18-19, eng arzon qo'ydim desa 17 dan qo'yishyapti aka. 1.5 milliondan qo'yaman aka. Voy, Fayzullo! Emas, qo'chqarini qo'yaman aka. Katta gapirmang. Tildan chiqqaniga javob aka. Barakasini bersak aka, tildan chiqqan gap dilga bor yetadi degan o'ylab o'tirma, xotirjam. Mana sizga imkoniyat kattasi. Xo'p, Fayzullo, nechta dedingiz bayda? Bu yerda 25 ta. 25 ta. Qachon yetib keldi? Qayerdan yetib keldi? Bular kecha yetib kelgan ekan. Mana shu birinchi partiyamiz Bishkek tikan ekan. Bishkek. Talastikan. O'ylab o'tirmay. Hop, 25 bosh akar Bishkek. Hop, yemoq, ichmoqlari. Yemoq, ichmoq aka, o'zimiz sinovdan o'tdi qo'ylar. Mana mashinaning quloqi butun. Bir kun sinovimizda o'tdi. Mana yeb icharni dalolat aka. Bugun shanba, yanagi shanba kungacha aka garantiyasi bor aka. Garantiyasi bor. Garantiyasi bor. Xotirjam. Bir hafta sinov olishadi. Buni yeb ichariga garantiyasi bor aka. Jon Alloh tikan aka. Mana qo'zini qarang. Voy jeni. Oqon ish qo'zlari aka mana. Oq qo'chqarish. Rakita dumba aka. Ha, qarang. Dumbani qarang aka. Hammasini dumbasini qarang. Hamma taraf kelishgan. Bir hafta bir osilgan sholpisi yo'q. Bir hafta mujvali bo'lsa aytaveraman chiqarib qo'yaman aka. O'ylab o'tirmang. Bir hafta mujvali bo'lsa ham ayting chiqarib qo'yamiz qo'zini. Mana qarang. Chumali bo'lsa joyida qolaversin. Chumali. Qolaversin aka. Hop, hammasi qo'chqara. Hammasi qo'chqara. Bitta axtasi bor aka. Bir dona axtasi bor, bir dona axtasi bor. Qani bismillah. Hop, buni qo'chqarlar. Boyvastalari necha chiqadi? Bo'ylar sirozi o'lchab ketamiz aka. 10 nida akalar mana. Sirozi isbotlanadigan bo'ladi aka. Mana bu 1.3 pastki qismi mahkam ushlatdi. Mana oyog'ini yerga qo'yinglar. Mana shunday. Hop, 73 sm. Qo'yavering. Ishlavering. Tas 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 ishlavering. Olib kelavering. Bo'lib kelavering. 77 sm. 77 sm aka, hop, qo'ydi. Belimidan telefonda haligisi to'g'ri turibdi. Yana pastlata olyapti demang. Nima aka, metr to'shni ko'rinadi. Bunday qilsak mana 80. Bunday qilsak aka 77 ko'rib turibsiz. Ana shuning uchun hali metr ham tarozidan yomon deydi. Shuning uchun aka to'g'risini o'lchayapmiz qo'limizdan kelgancha. Qani bismillah. 76. Mana oqidan ham ko'rsatdi. 74. Aka, buni eng kichkinasini ushlab kengroq qo'ydi. Eng kichkinasini. Mana eng kichkinasi. Mana. 74. 70 70 dan 71 qoldi. Ey, bo'yida emas aka, material emas bu aka. Yo'q, yog'och emas, o'lchab sotgani yo'q. Material bo'lsa
1 metr ekan deb yerda bersak bo'ladi aka. Buni ko'chatiga olibsin aka. Hop, 75 plus minus 2-3 cm aqabaqa aka. Endi 5 ta qo'l baravermiz. Bu 5 ta qo'lni baravar. 5 tasi baravermi aka? 2 cm farqi bo'ladi-ku aka qo'ydi. Gapiring. Narximi? 24, 2.5 unaqa bunaqa narxlar yo'q aka. 2200 ming so'mdan mana aka. Voy! 2200 ming so'mdan. Fayzullo. Voy aka. Mart bo'li. 20 kundan beri labis qildingizmi? 20 kundan beri chiqmadi ham aka. 23 ta odamlar optim narxda qo'yibdi aka. Tanlovchi 2.5 24 bo'lyapti. Men 2200 ming so'mdan. Voy! 2200 ming so'mdan aka. Qo'rqmay Fayzullo qaytdi diyorim aka. Tanlovsachi. Tanla olsam 24 olmaz, 23'te yokkan tanla olsam. Berekken seni verirse eker, oyunu oturma, hatırcı. Ağlasın şunu gelirsin, eker koyun, zor düşüyorken deyilsin. Ne? 2.300.000'de, yokkan kozun tanla olur. Yokkan! Tanla olun, 2.300.000'de. Optumuga 22. Ne kerim, katlı kolu sıkı, Fayzullo. Ben eker bana kozun bak, hadi. Mana, kimono qo'zlar. Belini qarang. Buni belni qarang aka. Buni jenverdi. Buni bozorda ham 2 metrga bermaydi. 2300 ming so'mga qarab turam. Dastavkasi ham bor buni aka. Qayg'acha? Samarqandgacha bor aka. Bakasini bersa o'ylab o'tirma aka. Mana sizga imkoniyat. 2 million 200 ming so'mni oqi, qorasi farqi yo'q. Ey, bunday kelib Fayzullo, mashaqa sariqlarini hammasini o'zim ajratib olaman. Nima deysan, menga qora qo'y boqolmayman aka desan. Nima deysiz? Nechta sarig'i bo'lsa shuni terib olasin aka. 2200 ming so'm. Barakasini bersin mana bu o'g'il bolaga. U rang qiziqtirmaydi aka. Rang ajratish mandasiga emas deydi-yu. Telefon qilishga shoshilaram, qara. Dumbalarni qara. Hammasi aka yemdi, yeyman deb yotibdi janvar. Mashina sherigi bor aka. Toza narsa aka mashina. Buni betda aking. Buni betni ko'rsat. Toza oq quloq, oq tumshiqdan aka. Mana aka. Buni bir tajada parti yo'q aka. Bo'yi ham bir xil. Bo'yi ham bir xil. Raza juflab olaman deganlar uchun. Ketdi aka. Yoqqanini olish ko'rsa 2300 ming so'm bor aka. Voy. Voy aka. Axta bordingiz. Axta qancha? Bir dona axtasi bor. Qancha? Axtani ham shuning. Axtaga 23 emas aka, 2200 ming so'm qanib turib. Dastavkasini ham qilib beraman aka. Ketdi. 22ga. 22ga aka. Axtani ham bir maza qilib duo qilib boqsin aka. Axtasi ham. Maza boqib boqaman aka, qishiga so'yib yeyman degan hoji bo'lamiz uchun mana. O'ylab o'tirdim. Sizlar uchun bugun men qaytdim aka. Ey. Hoji bola uchun. Bugun Fayzullo qaytdi. Xotirjam qaytdi. Makkan qo'llab qo'yotlaringlar aka. Kommentariyaga otangga rahmat deb yozinglar aka. Nart yanada tushiraman aka. Men og'zimdan chiqqan gapga javob beraman. Barakasini bersin. Videoni oxirigacha ko'rsatib, oxirida oxiridan aytdim 1 million 500 ming so'mdan. 1 million 500 ming so'mdan. Bu 70, 68 lik qo'ylar aka. Unchamchasi 17 dan qo'yilgan yo'q ular. 1.5 million so'mdan. Barakasini bersin. Videoni oxirigacha kuzatishni davom ettiring. Bu birinchi partiya, birinchi podxodlarimizdir. Bundan keyingi ikkinchi partiyalar. Ketdi ikkinchi partiya. Yanada buni yengillar. Yanada buni yengildan so'ragan akalarimiz uchun ketdik. İkinci partiyalarımız yeker, yine de pulu yengil ruhu varyantından sonra bankalarımız için yine de pulu yengil varyantları. Öyle oturmayın. Yani siz kimki onu yattık etlersin. Ne işte Fayzullo Bey'de? Eker diyor 22. 22 boş. 22 boş. Ha, kozunu karan, belini. Vay cenni. Belini bitti şulep görün eke. İşik vazılık kaymış şulep görün eke. Angus'la gari ki tukum donu açıyor Türkiye'yle hele eke. Bunu ya bununla doğruyum, BML alınınla doğruyum eke. Öyle oturun. Öyle oturmak eke. Ben eşke bitti tukum dinlemeyi oynatın. Hop, 22 yosh. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor beradi. Bari qo'chqor akalar, yosh oyligi. Yosh oyligi 6 oylik. Plus minusga qo'yamiz aka. Akalar, yana qayta aytiladi, bu tug'ilganda tepasida bo'lmagan. Dumbani ko'ryapsizmi aka? Dumbani ham tikadagi yetmaydi. Hop, bo'y bastı. Yo'ho. Birinchi partiya qo'shib qo'ysangiz bo'larkan qo'ydi. Yo'q aka, bizda unaqasi yo'q. 25 ta chiqdimi, u 25 ta, bu 22 ta soni. Mana 74. Mana sarlar. Hey. Ha. Bu yo'naga chiqyapti aka? 70 plus minusga olishaversin. Hey. Ha, 70 dan past shayda qolaversin. O'lcha beraman, 70 pastida ham bo'lish kerak buning ichida. Eng kichkinasini ushlang mana aka. Eng kichkinasini. Eng kichkinasini ushlang mana. Mana o'zi keldi aka. Ko'rdingizmi? Bo'ldi bering. Bu aytaman, metrdan emas aka dedim. Bugun uncha-muncha qo'yolmaydigan narxlar 1000 qo'yaman aka. Bugun Fayzullodan bo'ladi, faqat Fayzullodan. Fayzullo qaytdi deb turib, videoni boshiga yozib qo'yaveraman aka. Cho'chimang aka. Qanchadan? 21 dan aka. 2 million 100 ming so'mdan anib turib, bitta o'nga ham qo'yib beraman aka, shu qo'y. Barakasini
Chunki kelsin aka yoqqan mana shu qo'yoqdimi? Bo'ldi aka, mana shu qo'yimni foydalan. Eng zo'r qo'yim aka 2 million 100 mingga men oldim deysa, dastlabkasini yetkazib beraman. Optimi qancha? 50 mingdan emas, 100 ming so'mni o'tib beraman. Aka, bersin o'yla. 2 million so'm mana. Ey! Mana shu bor otangga rahmat deb yozib qo'yishdi. Otangga rahmat deb yozib tursang, qaytdim aka, faqat endi yut chiqaraman aka. Dajasini bersin, o'yla o'tirma. 2 million so'mda aka, o'yla o'tirma. Mana sizga imkoniyat. 21 dan yoqqan qo'zin tanlab ketaveradi. Dastlabkasi ichida 2 million so'mni deydi soni 22 ta, 11 tadan shuni bo'lib olasan aka. Ketdi. 2 million so'mdan ketdi aka. Dajasini bersa aka, tushib berdi ish ham shart emas, o'zi tushaveradi aka, o'yla o'tirma. Akalar, mana shoshiling, shoshiling, shoshiling. 2 million so'mda 22 bosh, hammasi qo'chqor, sovlug'i bo'lsa ham joyda qolaveradi. O'yla o'tirmay. Mana sizga imkoniyat kattasi. Tirs, tirs, tirs like'ni bosavering. Endi kelib Fayzullo, mana uka, savdo umuman alay bo'lmasin. Savdoda xayr bordi, insof bordi. Barakasi bor degan. O'sh summadan bu narsa o'tib berasan endi desa. Aka 22 tasini shuni olasan aka, 2 million so'mdan shokolad narxi bo'ldi. Aka buni bozorda ham o'ynab kelib 21, 22 sotsam bo'ladi aka. Lekin 2 million so'm uyimga kelasan aka, shuni barakali qo'limda shulab turishni qo'limda qissa aka, 2 million so'mni ozgina xayrisini qilib beraman. Barakasini bersin mana bu bolaga. 22 tasi. Mana sizga imkoniyat kattasi. Tirs tirs like bosib turing. Bu ikkinchi partiya. Ikkinchi partiya, uchinchi partiyamiz endi aka. Yana da bu yengillar aka. Obunachi. Aka bizda lavz o'yinlarda aka, erkak kishimiz aka. 1.5 milliondan qo'yaman dedim. Bitta, ikkita mayda qo'zi qo'ymayman aka. 7 tasini qo'yaman aka. 7 tasi eng kichkinasini bozorda 1.5 millionga bermaydi buni aka. Barakasini. So'yda o'tirmang. Nechta 7 tadingiz? 7 ta. 7 tadan biri qizir aka. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor, bitta axtasi bor aka bu yerda. Mana aka. Mana shu bitta axta aka. O'zini qonnini qarang aka. Ha, aka. O'yla o'tirmang. 1 million. Ey! Akada o'yla o'tirma. Mana qarang. Buni yemichamni ham so'rashmay qo'yaversin mana. Qo'yib qonnini ko'rdingizmi aka? Ha, qornini qarang. Mashalloh. Bitta obunachilar uchun metrga ham topyapmiz aka. Oho, 73. Bitta uni qonni emasda, bular hammasini qonni emas. Yemichamni qayerda zo'r aka mana. 70. Oho. Obunachilar, shuni bugun xursand bo'lsa bo'ldi aka. Lekin savolimiz hammasi qo'chqor aka, bitta taxtasi bor aka. Bizda lavz aka 18 emas aka, 1.5 million so'mdan. Xodimlar dastak. Oy! Xodimlar dastakasiga yetkazaman aka. Fayzullo. Ha aka. Mana shuni otangga rahmat deb yozib qo'y. Barakasini bersin. 1.5 milliondan qo'y qo'y. Tanlab olsa aka mana 7 ta mana. 1 million 600 mingdan tanlab olish. Yoqqanini tanlab olaver. Yoqqan sug'urib olish. 1 million 600 mingdan yoqqan qo'zini sug'urib olaver. Mana aka 1.5 million so'mdan. Umuman yo'q narxlar. Umuman takrorlanmaydi qancha. 1.5 million uchun qo'ydi, sovlug'ini ham bermaydi aka. Lekin bular qo'l chiqar aka. Og'on obunachi boqib tur, mazza qilib foydalanishsin bo'ldi aka. Bugun qo'rqmay aytavering, Fayzullo qaytdi. Barakasini bersin, o'yga o'tirmang. Telefon qilishga shoshilaveram. 1 million 500 ming so'mni vodiy bo'lib, dastavkasi ham bor akalar buni. Dastavkasi o'zi ham 50 mingda. Dastavkasi 50 mingdan oladi, lekin mendan dastavkasi. Barakasini bersin.